yana ijodiy imtihon bilan bog'liq savol. Test topshiriladigan yo'nalishlarga odatda 3-5 ta ta'lim yo'nalishlarini tanlash imkoniyati beriladi, lekin ijodiy imtihon topshiradigan yo'nalishlarga esa faqat bitta yo'nalishni tanlash huquqi beriladi. İcadi imtihanlar asosan Oliy Ta'lim Vazirligi tasarrufi deyken, yani Oliy Ta'lim muassasalarının tasarrufi da nimaga ularga ko'proq yo'nalishni tanlash imkoniyati berilmaydi? Şimdi bu o'z-o'zidan nomi bilan alohida iqtidor talab qiladigan ta'lim yo'nalishi hisoblanadi. Bu ta'lim yo'nalishida o'sha iqtidorga ega bo'lganlar topshiradi. Topshirish kerak. Shu sababli bu ta'lim yo'nalishlarida bir vaqtda boshqa ta'lim yo'nalishlarini tanlash imkoniyati mavjud emas. Ikkinchisi, bu yerda ijodiy imtihonlar har biri alohida oliy ta'lim muassasasi, tegishli oliy ta'lim muassasalarida alohida komissiyalar tomonidan amalga o'tkaziladi. O'tkazilib, demak, yakuniy baholari o'sha imtihon natijalari e'lon qilinadi va bu yerda inson omili bor. Masalan, qaysidir hududdagi komissiyaga nisbatan boshqa hududdagi komissiya sal qattiqqo'lroq yoki bir nimaroq bo'lishi ikkinchi tomoni bor. O'shanda masalan bir xil darajadagi abituriyentga turli joyda turli baho qo'yiladi. Xohlaymizmi buni? Shu sababli natijada qaysidir hududdagi ko'proq abituriyentlar boshqa hududga borib o'qishga kirib ketish imkoniyati oshib ketadi agar tanlash imkoniyatini bersak. Shu sababli bu yerda alohida iqtidor talab qiladigan ta'lim yo'nalishlari faqat bitta ta'lim yo'nalishi tanlash belgilangan. Va tavsiya qilamizki abituriyentlarimizga mana shu oxirgi 2 yilda statistikani ko'radigan bo'lsak, alohida iqtidor talab qiladigan ta'lim yo'nalishlariga abituriyentlar soni keskin ko'payib ketgan. Birgina 2020 yilda 122 mingdan oshiq abituriyent shunga topshirgan. Bu yerda endi to'g'ri birinchi nimasi bor, o'sha to'lov to'lamaslik, ikkinchisi demak inson faktorining borligi ham bir o'z ta'sirini ko'rsatadi. Va shu yo'nalishlarga iqtidorga ega bo'lgan yoshlarimiz hujjat topshirib tanlovda ishtirok etsa, menimcha imtihon tanlovlarini o'tishi ham sal osonlashadi, murakkabliklar yuzaga kelmaydi. Bu demak shu sababli bu yerda bitta ta'lim yo'nalishini tanlash belgilab qo'yilgan. Yani.